Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi obzorimizda Tank 4 modeli. Bu modelimizning qulaylik tomonlari: oldida oynasi bor. Поворотник lari o'ta ajoyib, chiroyli qilib o'rnatilgan. Oldida farasi chiroyli bo'ladi. Ikkitadan bo'ladi farasi. Включатель lari, zavod qiladigan joylari, tormozlari жидкость li bo'ladi. Tablosi электронный bo'ladi. Bu tarafda дальний, ближний, поворотный signallari, orqa tormoz ham жидкость li bo'ladi. Pulti, kaliti ikkita bo'ladi. Hamma kalitlari, orqa bagaj kalitlari, o'zini kaliti, pulti ikkitadan bo'ladi. Keyin bu yerda qulflab qo'ygan joyi bunda ham bo'ladi. Rulni ham qulflab qo'yib, chapga burib, rulni chapga bursalar, rul qulflanadi. Hech kim o'g'irlab ketolmaydi. Bu yerda narsa soladigan joylari bor. Keyin telefon zaryad qilishga USB kabel ulaydigan joylari ham mavjud. Bu tarafda stakan qo'yib ketishga bemalol joyi bor. Багажник lari ham ancha katta bo'ladi buni. Buni qo'shib beriladigan narsalari: stakan, telefon подставка si, боковой и обязательно bunda dokument qilib beriladi. Dokumentda shu счёт справка asosida bo'ladi. Keyin bak sig'imi 6,5-7 litr bo'ladi. 100 kilometrga 3,5-4 ta расход qiladi. Balonlar ancha мощный va katta, baquvvat bo'ladi. Oldi опорный diskalari ham ancha baquvvat, tormoz tizimi zo'r ishlangan. Spidometr o'lchaydigani электронный bo'ladi. Лазерный bo'ladi, ya'ni. Дуга lari hamma joyda bo'ladi. Ancha baquvvat skuter. Orqasida ham дуга lari bor, hamma yoq дуга si bor. Ko'rishlar mumkin, orqa baloni ham ancha baquvvat, мощный bo'ladi. Bu skuterimiz 150 kubali motor. Ya'ni bitta zaryadda 90-100 km bemalol yurib beradi. Faqat обкатка dan chiqqandan keyin. Orqa багажник i ham ancha katta bo'ladi. Buni naqdga va nasiyaga olsa ham bo'ladi. Nasiyaga uzum nasiya yoki olib muddatli to'lov orqali qilib beramiz. Uzum nasiyani shartlari plastik kerak bo'ladi. Open muddatli to'lov sharti rasmiy ish joyi kerak bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, pastga nomerlar qoldiramiz. Qolgan ma'lumotlarda, batafsil ma'lumotni shu nomerlarga bemalol telefon qilib murojaat qilishlari mumkin. Bu ham bir oy garantiya asosida chiqadi. Motori bilan akkumulyatoriga garantiya beriladi. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Do'konga kelsalar yoki telefonda savdolashsa ham bo'ladi. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка, yetkazib berish xizmati bor. Telefon qilsalaring, Xudo xohlasa, mashina topib, chiroyli qilib, baylab yetkazib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol.